Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishloq agroservis do'konimizni bugun ustaxonasiga chiqdik. Ko'pchilik obunachilarimiz ulkan retseptni sotib olasanmi yoki o'zlaring ishlab chiqarasizlarmi deganlar uchun maxsus video qilib beraman. Retseptni har doim aytganman, o'zimiz ishlab chiqaramiz, hech qayerdan sotib olinmaydi. O'zimiz ishlab chiqarib, sizlarning qo'llaringizga topshiryapmiz. O'shaning uchun ham narxini juda ham arzon va maksimal darajada sifatli qilib ishlab berishga sizlarga harakat qilyapmiz. Video yoqayotgan bo'lsa, videodan like bosib, videodan podpiskani bosib qo'yinglar. Hozir retseptni ishlab chiqarish funksiyalarini, ishlab chiqarish jarayonini bir qator sizlarga to'liqroq ma'lumotini berib o'tib ketamiz. Xo'p, retseptimizga birinchi bo'lib mana bunaqa ko'rib turganingizlardek kontenerda listini aytaman. Kontenerda qalin listlaridan, bu listlardan profil ham ishlab chiqarishyapti. Buni o'zingiz ham ko'rasiz. Bilasizlar, juda ham shunaqa qalin listlardan polni ramkasini chiqarib olib kelib, taglarini o'zimiz to'qib, taglari nimaga to'qilishi juda ham temirlardan to'qilgan, mana bunaqa temirlardan tagiga ramka to'qib taglarini ko'ringlar, polnichi ramkalar to'qib, prostata kontenerda xo'p listini qo'yib qo'yilmagan qalin temirlardan qalin turbalarda va o'qlari ham juda ham puxta qilib ishlangan. Balonlarini ham qaranglar, qanaqa zo'rlardan qo'yyapmiz. Bu ham sizlar uchun prostata sifatli bo'lishini hisobiga. Mana bunaqa uch tomonlari, dishlari har doimgidek qaranglar, aylanadigan. Bu dishlarni aylanishi uchun nima uchun kerak deganlarga, bu dishlar aylanadigan bo'lsa, metabolizmda ketayotganlarda dishlarga nagruzka kelmaydi va metabolizm og'darilib ketadigan bo'lsa, retseptni biror joyini uzib olmaydi. Shuni hisobiga keyin har doim aytib o'taman, biz yasayotgan retseptlarda polni hamma yo'qlari temirdan bo'ladi akalar, o'tiradigan joyi va oyoq qo'yadigan joylaring taxtadan bo'ladi, chunki sovuq bo'lmasligini hisobiga. Agar bu yoq temir bo'lib qoladigan bo'lsa, sovuq bo'ladi. Shuni hisobiga taxta qoplaganmiz. Taxtamizni ko'ringlar, yaxshi qalin taxtalardan qo'ldan kelgancha yangi taxtalarni qo'yib chiqarib beramiz. Retseptlarimiz xudo xolisi yangi partiyalari bitmoqda. Bemalol kelib, optim narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Ko'pchilik narxini so'raydi. Narxi 1 million 800 ming so'mdan, oldin 1 million 600 ming, 1 million 500 ming sotayotgan retseptlarimizdan orqalari 20-25 santimetrgacha yana qo'shib, yana ham uzaytirdik. Bu uzaytirganim sababi ko'pchilik obunachilarimiz sal uzunroq bo'lsa, ichi chuqurroq bo'lsa degan uchun retsept sal uzunroq qilib, ichini chuqurroq qilib ishlab chiqaryapmiz. Ko'ringlar, mana birinchisi ustakamiz puni suvarkishlarini qilib, dishlalarini, ramkalarini chiqarib beradi. Bu yerdagi ustakamiz pol taxtalarini qo'qib, hamma yog'ini to'g'rilab beradi. Texa nomeradan akalar, ko'ringlar, instrumentlarimiz ham polnistik texa firmaniki bo'ladi. Original akalar, sifatlari gap bo'lishi mumkin emas. Salkam 1 yildan beri o'zimiz shu yerda shu drellarni ishlatib kelmoqdamiz. Bu texa metabologimiz olib chiqib qo'yganimiz, bu retseptda balans ropkalarini olib, urvingni olish uchun qo'yilgan. Ko'rishinglar mumkin, usta akamiz mana taxtalar qatiri bo'ldi va bu yoqqa olib qo'yadi. Bu tayyor bo'lganlarini, kraskalarini sechib, keyin do'konga olib chiqamiz. Keyin akalar, hozir ikki xil turdagi balon qo'yyapmiz. Oldin skuterni balonni qo'yayotgan bo'lsak, hozir mana bunaqa yangi akalar, yangi pachka balonlardan qo'yyapmiz va tishli balon olganlar uchun tishli balondan ham qo'yyapmiz. Narxiga atigi 50 ming so'm qo'shiladi, lekin tishli balon bo'lib qoladi. Xo'p, bunisini narxi 1 million 800 ming so'm, buni narxi 1 million 850 ming so'mni insof sari qilib beraveradi, kelaverasizlar. Bu yerda mana ustakamiz ham shu turbalarni ham yo'qlarni to'g'ri yasamoqda. Keyin mayda mana bunaqa texa firmani original motordan qo'yib, o't maydalash uchun drabilkaga benzinli motorni moslaganmiz. Ko'ringlar, buni ham xo'p 1-2 kunni to'liq obzorini qilib o't chiqarayotgan jarohatlarni ham qo'yamiz. Keyin Farg'ona shahrida kimda kim to'xtir xizmati kerak bo'lsa ham bemalol kelaveradi. To'xtir xizmatiga hamma stanovlarimiz bor, xohlagan narsalaringni yasab chiqarib berilaveradi. Keyin retseptni kattaroq, uzunroq variantda so'raganlar bo'lsa ham kelasizlar, bemalol razmerlarini ko'rib yozib olib, bemalol yasab berilaveradi, pulini hisob kitobini qilib beriladi. Aytib o'tganimda, to'kir xizmati ham bemalol kelaversizlar, hamma stanovlar o'zimizda bor. Manzilni bir qator tushuntiraman. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'koni bo'ladi akalar. Xo'p, do'konimiz oldi tarafda, bu do'konimiz orqa tarafidagi ustaxonamiz bo'ladi. Mana bitta to'g'ri laynda katta asfalt yo'l va bu yoqqa kirib kelganda kirxona, mana ko'ringlar, bizni to'kirxonamiz. Bemalol kelib, kimga qanaqa narsa kerak bo'lsa va to'kir xizmatlari, bironta o'qqa rezba ochish kerak bo'lsa yoki biror narsani teshish kerak bo'lsa yoki biror narsa yasash kerak bo'lsa,
bemalol kelib bizning usta xonamizga murojaat qilishingiz mumkin. Qo'ldan kelganicha narxlarni arzon qilib ishlab qilib beramiz. Chimyon, Farg'ona, Marg'ilon tomonlardan bemalol kelib chiqarishingiz mumkin. Juda ham sentralroq joyda joylashgan va biz ishlaringizni yaxshi qilib berishga harakat qilamiz. Nomerlarimiz Toker xizmati uchun nomerlar 90-562-23-63 nomerlariga telefon qilsangiz, Toker xizmati qanaqadir instrumentlarni yasash kerak bo'lsa yoki rezba ochish kerak bo'lsa yoki tekshirish kerak bo'lsa, bu Toker xizmati nomeri 90-562-23-63 nomerlar. Toker xizmati pastda qoldirib ketayotgan nomerlarim, araba uchun o'zimning nomerlarim, bemalol o'zimga telefon qilib aravalarni maktabdagilar uchun xarid qilishingiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yinglar. Keyin hozir bitta yangilik bor. Shu yangilikdan hozir videosini to'liq olib kanalga joylayman. U yangilik qanaqa? Hozir bahor sari ko'p bog'bonlarimiz bog'lariga dori sepishni boshladi. Shu dori sepish apparatini hozir o'zimiz ishlab chiqaryapmiz. Xo'p, 500 litrli bochkalari va yonida turgan karterlari bitta apparatni bitta persept ichiga joylab, xo'p, bog'ma akalarimiz kelsa, matabloy va matabloy ichida persept, uning ichida tayyor komplekt, faqatgina suvini quyib, bog'iga borib turib, dorini sechadigan darajada charter apparatini ustanovka jarayonlari ketyapti. Hozir uni bir qator to'liq ma'lumotini beraman. U kimga qulay bo'ladi, aytib o'tgandim. Bog'ma akalarimiz kelsa, bog'lar uchun tayyor charter apparatini ishlab chiqaryapmiz. Bu videoni birinchilardan bo'lib ko'rish uchun pastga obuna tugmasini bitta bosib, bittadan like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa hozir 10 minutga qolmasdan o'sha karter apparatini to'liq ma'lumotini berib va matablokka ulangan jarayoni va qancha suv tortish kerak va qancha joyga sechadi va karter qanaqa bo'lyapti va bochkasi necha litrgacha suv oladi, shunisini to'liq ma'lumotini beraman. Video yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yasizlar. Akalar qorigini ham bitta baho berib qo'yasizlar. E'tiborlaringizga rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.